Dasturimiz davom etadi. Hindiston Respublikasi raisligida Shanghai hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning tashqi iqtisodiy va tashqi savdo faoliyatiga mas'ul vazirlarning videokonferensiya formatida 19-chi yig'ilish o'tkazildi. Unda yurtimiz vakillari investitsiyalar va tashqi savdo vazirligidan turib ishtirok etishdi va o'zaro fikr almashishga muvaffaq bo'ldilar. Onlayn uchrashuvda Shanghai hamkorlik tashkiloti bosh kotibi, Hindiston, Qozog'iston, Xitoy, Qirg'iziston, Pokiston, Rossiya hamda Tojikiston davlatlaridan vakillar qatnashib, mintaqaviy iqtisodiy hamkorlikni yanada rivojlantirish bilan bog'liq masalalarni ko'rib chiqishdi. Shuningdek, Shanghai hamkorlik tashkiloti makonidagi savdo, iqtisodiy va investitsiyaviy hamkorlikning joriy holati va istiqbollari yuzasidan fikr almashdilar. Oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, tadbirkorlar uchun qulay investitsion muhitni yaratish va hamkor davlatlar bozorlarida teng huquqlilikni ta'minlash oldimizdagi muhim vazifalardan biri bo'lmog'i lozim. Yig'ilish ishtirokchilari Shanghai hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning raqamli davrda uzoq va qishloq hududlarini rivojlantirish bo'yicha hamkorlik konsepsiyasi loyihasini ham ma'qulladilar. Katta mansabdor shaxslar komissiyasi doirasida o'tgan 2 hafta davomida bir necha hujjatlar ko'rib chiqildi. Yig'ilish davomida pandemiyaning iqtisodiyotga ta'sirini kamaytirish bilan bog'liq masalalar muhokama qilindi. Shu bilan birga Shanghai hamkorlik tashkiloti a'zo davlatlari sanoati va hududlarining iqtisodiy salohiyatini rivojlantirish va takomillashtirish masalalari ko'rib chiqildi. Aqlli qishloq xo'jaligi loyihasi va qishloq xo'jaligi innovatsiyalarini amalga oshirish, yashil makon loyihasi va boshqa masalalar ko'rib chiqildi. Shu bilan birga 2021-2025 yillarga mo'ljallangan ko'p tomonlama iqtisodiy, savdo iqtisodiy hamkorlik dasturi amalga oshirish uchun chora-tadbirlar rejasi tasdiqlandi va joriy yil 30 noyabrda videokonferensiya shaklida o'tadigan hukumat rahbarlar kengashiga kiritildi. Video muloqotda butun dunyodagi vaziyatdan kelib chiqib kambag'allikni qisqartirish va startaplarni rivojlantirish bo'yicha maxsus ishchi guruhlar tuzish bo'yicha tashabbuslarni amalga oshirish ishlari reja qilindi. Tadbir davomida ishtirokchilar Shanghai hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar o'rtasida savdo, investitsiyalar, transport va logistika, sayyohlik, qishloq xo'jaligi, sanoat, energetika, axborot kommunikatsiya texnologiyalari, fan, ekologiya va atrof muhitni hamda intellektual mulkni muhofaza qilish kabi sohalarda hamkorlikni yanada mustahkamlash muhimligiga e'tibor qaratdilar.